İçki işler organlarına, başka idarelerle hamkorlikda, fuqarolarni karantin qoidalariga rioya etishlarini nazorat qilish, tartib buzganlarga nisbatan keskin chora ko'rish vazifasi yuklatilgan. Agar siz karantin davrida ko'chaga chiqsangiz, bilingki, har bir ichki ishlar organi xodimi yoki Milliy gvardiya xodimi sizni to'xtatib ko'chaga chiqish maqsadingizni so'raydilar. Bunda albatta shaxsingizga aniqlik kiritish zarur. Agar yoningizda shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, sizni ichki ishlar organlariga olib borib, shaxsingizni aniqlashtirishga zarurat tug'ilishi mumkin. Shuning uchun hayotiy zarurat tug'ilganida ko'chaga chiqsangiz, pasportni yoningizda olib yurishingiz shart. Agar siz ishga ketayotgan bo'lsangiz, qo'shimcha ravishda ishxonaning guvohnomasi va siz ishga jalb etilganligingiz haqidagi rahbar tasdiqlagan ma'lumotnoma qo'lingizda bo'lishi shart. Ko'chada bemaqsad yurganingiz aniqlansa, sizga nisbatan jarima qo'llaniladi.